Assalomu alaykum hamroh media kanali obunachilari, e'tiboringizga yangi videoroliklar taqdim qilishda davom etamiz. Bugungi klipimiz orqali saraton xastaligi bois olamdan o'tgan, bizga yaxshi tanish bo'lgan Bollivud yulduzlari haqida hikoya qilamiz. Raj Kumar asl ismi Kulbashan Pandit bo'lgan va kinosan'atda Raj Kumar ismi bilan tanilgan mashhur Bollivud yulduzi 1926-yilning 8-oktyabr kuni Kashmirda Pandit oilasida tavallud topdi. O'zbek tomoshabinlariga Hamroz filmidagi kapitan Rajesh roli bilan yaxshi tanish bo'lgan bu aktyor maktabni tamomlagandan keyin Mumbayga ko'chib keldi va asta-sekin kinosan'atga kirib bordi. Ilk bor 1952-yilda Rango-rang filmida kameralar qarshisida ko'rinish bergan Raj 40 yillik ijodiy faoliyati davomida 70 dan ortiq kartinalarda turli obrazlar yaratishga muvaffaq bo'ldi. O'zi bilan bir vaqtda ijod qilgan aktyorlar va aktrisalar, jumladan Dilip Kumar, Shami Kapoor, Nargiz, Sunil Dutt kabi yulduzlar bilan hamkorlik qildi. Raj Kumar hind va ingliz ota-onaning qizi bo'lgan styuardessa Jennifer Pandit bilan oila qurdi. Keyinchalik Jennifer ismini Gayatri Kumar deb o'zgartirdi va ularning 2 o'g'il, 1 qiz farzandlari dunyoga keldi. 1990-yillarning boshlarida Raj Kumar leykoz xastaligiga chalindi va kimyoterapiya muolajalari ola boshladi. Keyinchalik kasallik o'pka hamda qovurg'a sohasiga yoyildi va eng so'ng tomoq sohasida ham saraton aniqlandi. Xastalikka qarshi olib borilgan muolajalarga qaramay 1996-yilning 3-iyun kuni aktyor Raj Kumar 69 yoshida olamdan o'tdi. Nargiz asl ismi Fatma Rashid bo'lgan va Bollivudda Nargiz taxallusi bilan tanilgan aktrisa 1929-yilning 1-iyun kuni Hindistonning Kalkutta shahrida musulmon oilada dunyoga keldi. 1935-yilda u 6 yoshli qiz ekan ilk bor kinofilmda rol ijro etdi. Mazkur filmning rejissyori unga Nargiz deb taxallus qo'ydi va u keyinchalik bu ism bilan butun dunyoga tanildi. Nargiz 33 yillik ijodiy faoliyati davomida 60 ga yaqin filmlarda turli obrazlar yaratdi. 1958-yilda Padma Shri mukofotini olgan ilk hind aktrisasi bo'ldi. Bundan tashqari eng yaxshi aktrisa nominatsiyasi bo'yicha bir necha marotaba Filmfare mukofotiga loyiq topildi. Nargiz 1958-yilda aktyor Sunil Dutt bilan turmush qurdi. Ularning 1959-yilda Sanjay, 1962-yilda Namrata va 1966-yilda Priya ismli farzandlari dunyoga keldi. 1980-yilning 2-iyun kuni ijodiy uchrashuvlarning birida Nargizning ahvoli biroz yomonlashdi. Darhol kasalxonaga olib borilgan aktrisaning dastlab sariq kasal, ya'ni gepatit bo'lgani taxmin etildi. Mumbaydagi Bridge Candy shifoxonasida 15 kun muolaja ko'rgan aktrisa bu vaqt ichida haddan ortiq ozib ketdi. Olib borilgan tekshiruvlar va testlar natijasida aktrisaga oshqozon osti bezi, ya'ni pankreatit saratoni tashxisi qo'yildi. Nargiz Amerikada New York City'dagi saraton xastaliklari shifoxonasida davolana boshladi. Keyinchalik muolajalar nihoyasiga yetgan va ahvoli yaxshilangan aktrisa Hindistonga qaytib keldi. Ammo 1981-yilning 2-may kuni yana ahvoli og'irlashdi va komaga kirdi. Ertasi kuni esa 51 yoshida olamdan o'tdi. Uning o'limidan 1 yil o'tgach, onasining xotirasi uchun o'g'li Sanjay Dutt saraton kasalligiga chalingan bemorlarga moddiy va ma'naviy yordam berishni maqsad qilgan Nargiz Dutt Memorial Cancer Foundation nomli fond qurdi. Garchi Nargiz saraton kasalligi bilan kurashgan bo'lsa-da, uning o'limidan keyin qizi Namrata onasining saratondan xalos bo'lganini, ammo peshob yo'li infeksiyasi sabab vafot etganini, Sanjay Dutt esa onasining xastaliklar sabab immunitetining zaiflashgani va shu bois organizmidagi infeksiyalarga qarshi kurasha olmaganini ma'lum qildi. Amrish Puri Hind kinolarining eng mashhur salbiy aktyori bo'lgan Amrish Puri 1932-yilning 22-iyun kuni Hindistonning Panjob hududida Lala Nihal Chand va Ved Kaurning 5 farzandining 4-chisi bo'lib tug'ildi. Amrishning 2 akasi Chaman va Madan Puri ham aktyordir. Garchi Amrishning qarindoshlari san'atkor va kinosan'atga yaqin insonlar bo'lsa-da, uning bu sohada muvaffaqiyat qozonishi va yulduzlik darajasiga ko'tarilishi biroz kech bo'ldi. Amrishning akalari Madan va Chaman Mumbayga ko'chib ketdi.
ketdilar va filmlarda kichik rollar ijro eta boshladilar. Ammo bu omad Amrishga kulib boqmadi. Oradan yillar o'tib, Amrish 48 yoshga kirgan vaqtda ilk bor filmda bosh qahramon rolini ijro etdi va tomoshabinlar hamda kino tanqidchilarining olqishlariga sazovor bo'ldi. Keyinchalik son sanoqsiz filmlar takliflari kela boshladi va hayoti davomida 450 dan ortiq filmda rollar ijro etdi. Bollivudning eng mashhur salbiy aktyori sifatida nom qoldirdi. Amrish Puri nodir ko'rilgan qon saratoni bo'lgan myelodysplastik sindromga chalindi va 2004-yilning 27-dekabr kuni Hinducha shifoxonasida xastaligi bilan bog'liq bosh miya amaliyoti o'tkazildi. Ammo oradan 16 kun o'tib, ya'ni 2005-yilning 12-yanvar kuni ertalab soat 7:30 da komaga kirdi va vafot etdi. Bir kun so'ngra 13-yanvar kuni esa janoza marosimi o'tkazildi. Nutan 50-yillarda Bollivud osmoni Madhubala, Surayyo, Nargiz, Vijayantimala, Meena Kumari, Gita Bali va Nutan kabi ko'plab serqirra va porloq yulduzlarga boy edi. Ular shu darajada rang-barang va hayotiy obrazlar yaratardiki, oradan o'tgan yillar davomida ularning ismi ham, ortidan qoldirgan ijodiy merosi ham unutilmadi. Ammo shunday mahoratli, o'z vaqtining super yulduzlaridan biri bo'lgan aktrisa, kino sanoatida qisqacha Nutan nomi bilan tanilgan Nutan Samarqbal 1936-yilda Hindistonning Mumbay shahrida dunyoga keldi. Uning otasi mashhur rejissyor va shoir Kumarsan Samarq, onasi esa taniqli aktrisa Shabhana edi. Nutan san'atkor oilasining to'ng'ich farzandi bo'lib dunyoga keldi va oradan o'tgan yillar davomida bu oilada yana 3 farzand tug'ildi. Nutanning singillaridan biri aktrisalar Kajal va Tanisha Mukherjeening onasi aktrisa Tanuja Mukherjeedir. Nutan bolaligidan beri otasining filmlarida epizodik rollar ijro etdi. U ulg'aygani sari unga berilgan rollar ham jiddiylashib bordi. Keyinchalik esa 1952-yilda 16 yoshida go'zallik tanlovida g'olib bo'ldi. Shundan keyin uning rang-barang ijodiy faoliyati boshlanib ketdi. 1959-yilda Hindiston dengiz floti qo'mondoni podpolkovnik Ranjish Bahl bilan oila qurdi. Ularning 1961-yilda yagona farzandlari o'g'li Mahnish Bahl dunyoga keldi. Nutanning ijodiy hayoti davomida filmografiyasi tobora boyib bordi. U nafaqat usta aktrisa, shu bilan birga mehribon ona va vafodor ayol edi. Ammo uning hayoti qisqa bo'ldi. 1990-yilda Nutanga ko'krak saratoni tashxisi qo'yildi. Xastalikka qarshi 1 yil davomida olgan muolajalarga qaramay, 1991-yilda aktrisa 55 yoshida olamdan o'tdi. Ferozxon asl ismi Zulfiqor Alishoh bo'lgan va Hind sanoatida aktyor, rejissyor, prodyuser va film muharriri sifatida faoliyat olib borgan Ferozxon taxallusi bilan tanilgan ijodkor 1939-yilning 25-sentyabr kuni Hindistonda Bangalor hududida dunyoga kelgan. 50 yildan ortiq davom etgan karyerasi davomida 60 dan ortiq filmlarda ijod qilgan Ferozxon Bollivudning eng mashhur stil ikonlaridan biri edi. U aktyor sifatida rollar ijro etish bilan birga prodyuser va rejissyor sifatida ham ko'plab yulduzlarning kashf etilishiga hamda yuksak cho'qqalarni zabt etishiga sababchi bo'ldi. Ferozxon 1965-yilda Sundari Xon bilan oila qurdi va oradan 20 yil o'tib, ya'ni 1985-yilda yo'llarini ayirdilar. Ularning bu turmushdan Layla Xon ismli bir qiz va Farden Xon ismli bir o'g'illari dunyoga kelgandi. Ferozxon ijodiy faoliyati davomida ko'plab unvon va mukofotlarga loyiq ko'rildi. Bir necha bor Filmfar mukofotlari bilan birga 2 karra umr bo'yi muvaffaqiyat mukofotining sohibi bo'ldi. 2008-yilda o'pka saratoni xastaligi tashxisi qo'yilgan va Mumbaydagi Bridge Candy onkologik klinikasida muolajalar ola boshlagan Ferozxon 2009-yilning 27-aprel kuni mazkur kasallikka yengildi. U bir kun avval Bangalordagi o'zi tug'ilib o'sgan uyini ko'rishni xohlagan va u yerga olib kelingan edi. Ertasi kuni esa bu uyda dunyodan o'tdi va Bangalordagi qabristonga onasining qabri yoniga dafn etildi. Rajesh Khanna Bollivudning afsonaviy super yulduzlari ro'yxatidan o'chmas joy olgan aktyorlardan biri Rajesh Khannadir. Uning filmlari nafaqat Hindiston, O'zbekiston, balkim butun dunyoda o'z muxlislariga ega bo'lgan. Rajesh Khanna 1942-yilning 29-dekabr kuni Hindistonning Panjob hududida dunyoga keldi. U bolaligidan beri aktyor bo'lishni orzu qildi. Sahna san'ati va kino sohasiga qiziqar edi. Shu bois ham maktabda va kollejda o'qir ekan teatr to'garaklariga a'zo bo'ldi.
bo'ldi. Bu yerda turli spektakllarda xilma-xil obrazlar jonlantirishga muvaffaq bo'ldi. 1965-yilda Hindistondagi talantli yoshlarni tanlab olishga mo'ljallangan tanlovga qatnashdi. U bu tanlovga qatnashganida 10 ming bellashuvchidan biri edi xolos. Ammo tanlov nihoyasiga yetganida Rajesh Khanna va Farida Jalol bu bellashuvning g'oliblari bo'lgan edilar. Shundan keyin uning aktyorlik karyerasi boshlanib ketdi va Hindistonning ilk super yulduzlaridan biriga aylandi. 1973-yilda kino sanoatiga endigina kirib kelgan aktrisa Dimple Kapadia bilan oila qurdi. Bu turmushdan ularning Twinkle va Rinki ismli qizlari dunyoga keldi. 2011-yilda Rajesh Khannaning sog'lig'ida ba'zi muammolar yuzaga keldi. Olib borilgan tekshiruvlar va testlarning natijasida aktyorning saraton kasalligiga chalingani ma'lum bo'ldi. Tashxis qo'yilgandan so'ng Rajesh Khannaning muolaja va kimyoterapiya jarayoni boshlanib ketdi. 2012-yilning yoz oyida bir necha bor shifoxonada davolanib chiqdi. Ammo 2012-yilning 18-iyun kuni xastalikka yengildi va olamdan o'tdi. Vinod Khanna Hind kino sanoati tarixida o'z nomini yozib qoldirgan mashhur yulduzlardan biri Vinod Khanna o'z karyerasi davomida ko'plab filmlarga imzo chekdi. Uning ijrosidagi kartinalarning deyarli barchasi hit darajasiga ulashdi. U yaratgan turfa xil obrazlar esa muxlislar yodida muhrlanib qoldi. Vinod Khanna 1946-yilning 6-sentyabr kuni o'sha vaqtlarda Hindiston hududida joylashgan Britaniya Hindistoni, hozirgi Pokistonning Peshavar shahrida Panjob hindu oilasida tavallud topdi. Tug'ilgandan so'ng ko'p vaqt o'tmay Hindiston va Pokiston bo'lindi. Oila esa Pokistonni tark etib, Hindistonning Mumbay shahriga ko'chib o'tdi. Bolaligidan beri o'zi sevib tomosha qilgan filmlardagi qahramonlarga havas qilgan Vinod kelajakda aktyor bo'lish va shunday rang-barang qahramonlar obrazini yaratishni orzu qila boshladi. Ilk bor 22 yoshida Sunil Duttning prodyuserlik filmi bo'lgan romantik komediyada yordamchi aktyor sifatida rol oldi. Bu film orqali Vinod kinotanqidchilar va tomoshabinlar tomonidan farq etildi. Shundan keyin uning aktyorlik karyerasi boshlanib ketdi. U o'zining ijodiy faoliyati davomida sanoqsiz obrazlar yaratdi va rang-barang rollar ijro etdi. Vinod Khanna 1971-yilda o'zining universitetdagi kursdoshi bo'lgan sevgilisi Gitanjali bilan oila qurdi. Ularning bu turmushdan Rahul va Akshay ismli ikki o'g'li dunyoga keldi. Ularning o'g'illari ham aktyorlik kasbini tanladi. 1985-yilda Vinod va Gitanjali ajrashdi. 1990-yilda Vinod ikkinchi ayoli Kavita bilan oila qurdi. Vinod Khannaga 2017-yilda siydik pufaga saratoni tashxisi qo'yildi va darhol xastalikka qarshi muolajalar ola boshladi. Ammo olib borilgan muolajalar unga foyda qilmadi. Kundan kunga xastalikka yengila boshlagan aktyor 2017-yilning 27-aprel kuni olamdan o'tdi. Rishi Kapoor O'zbek kino muxlislariga Bobby filmidagi Raj obrazi orqali yaxshi tanilgan Bollivud aktyori Rishi Kapoor mashhur rejissyor, prodyuser va aktyor Raj Kapoorning farzandi ekanligi barchaga ma'lum. Rishi 1952-yilning 4-sentyabr kuni Hindistonda dunyoga keldi. San'atkor oilaning ichida tug'ilgan Rishi bolaligidan yulduzli davralarda va san'at ichida yashay boshladi. U ilk bor 3 yoshlik bola ekan otasining Janob 420 filmida kichik bir epizodik rol ijro etdi. Undan keyin esa 1970-yilda yana Raj Kapoorning Mening ismim Masxaraboz filmida rol oldi va bu ijrosi uchun eng yaxshi bola aktyor nominatsiyasining sovrindori bo'ldi. Rishi Kapoor 1973-yilda 21 yoshida otasining Bobby filmida ilk bosh rolini ijro etdi. U va partnyori Dimple Kapadia filmda juda ham bir-biriga mos tushgan. Ustiga ustik ikkisining ham ilk aktyorlik ishi bo'lganligiga qaramay, rollarini shu darajada ustalik bilan o'ynagan edilarki, tomoshabinlar va kino tanqidchilarning olqishiga sazovor bo'ldilar. Bu film yilning eng ko'p tomosha qilingan filmlaridan biri bo'ldi. Rishi Kapoor esa eng yaxshi aktyor nominatsiyasida Filmfare mukofotiga loyiq topildi. Shundan keyin Rishi Kapoorning boy va samarali ijodiy faoliyati boshlanib ketdi. U o'z karyerasini rang-rang rollar bilan boyitib bordi. 1980-yilda aktrisa Neetu Singh bilan oila qurdi va bu turmushdan ularning Ridhima ismli bir qiz, Ranbir ismli
bir o'g'il farzandlari dunyoga keldi. 2018-yilda Rishi Kapurga leykoz kasalligi tashxisi qo'yildi va u Amerikada davolandi. 1 yillik davodan keyin saratonni yengdi va 2019-yilning 26-sentyabr kuni Hindistonga qaytib keldi. Ammo oradan 6 oy o'tib, ya'ni 2020-yilning 29-aprel kuni Rishi nafas torligi shikoyati bilan shifoxonaga olib kelindi va uning tanasida yana leykoz kasalligining takror yuzaga kelgani aniqlandi. Aktyor Irfon Xonning o'limidan bir kun keyin, ya'ni 30-aprel kuni soat tongi 8:45 da esa shifokorlarning barcha urinishlariga qaramay Rishi Kapur olamdan o'tdi. Irfon Xon nafaqat Bollywood, shu bilan birga Gollivud filmlarida ham yaratgan ko'plab obrazlari bilan tomoshabinlar ko'nglidan joy olgan aktyor Irfon Xonning ijro mahorati va aktyorlik tajribasi kinotanqidchilardan ham har doim yuksak baholar olib kelgan. Uning serqirra ijodiy faoliyati davomida filmografiyasi turfa xil obrazlar bilan boyib bordi. Asl ismi Shahobzoda Irfon Alixon bo'lgan aktyor 1967-yilning 7-yanvar kuni Hindistonda musulmon oilada dunyoga keldi. U bolaligidan beri kriket bilan shug'ullandi va bu sport sohasida ustalashdi. Hatto professional sportchi unvonini olishi mumkin bo'lgan kriket musobaqasiga qatnashish uchun tanlab olindi. Irfon bu kurashga qatnashni juda ham xohlar. Bu uning eng katta orzusi edi. Agar u bu musobaqada g'alaba qozonsa, unga professional unvoni berilar va o'zi ham milliy jamoaga qabul qilinar edi. Ammo Irfonning oilasi sayohat uchun kerakli bo'lgan mablag'ni topa olmadilar va u bu musobaqaga qatnasha olmadi. Orzulari va umidlari bir kunda sarobga aylangan Irfon bu voqeadan keyin qattiq xafa bo'ldi va tushkunlikka tushib qoldi. Uning bu holidan xavotir olgan va depressiyaga tushishdan qo'rqqan onasi unga yordam qo'lini uzatdi. Irfonning onasi Saida Begumxonning amakisi teatrda aktyor edi va uning yordami bilan Irfon teatr olamiga kirib keldi. U yerda bir necha professional aktyorlar va rejissyorlar bilan tanishdi. Keyin esa asta-sekin spektakllarda rollar ijro eta boshladi va bora-bora aktyor bo'lishni orzu qildi. Maktabni bitirgach Mumbay Xalqaro drama institutida tahsil oldi va kichik epizodlik rollar bilan boshlagan filmografiyasini yillar davomida boyitib bordi. Uning karyerasida nafaqat Bollywood, shu bilan birga Gollivud filmlari ham muhim o'rin tutadi. Bollywooddagi ko'plab filmlar bilan shuhrat qozongan va millionlab muxlislar orttirgan Irfon Xon 2008-yilda Xarobadan chiqqan millioner filmida politsiya inspektori rolini ijro etadi va bu obraz orqali Gollivud kino namoyandalarining e'tiborini o'ziga tortdi. Shundan keyin uning Gollivooddagi ijodiy faoliyati boshlanib ketdi va filmografiyasi tobora boyib bordi. 2018-yilda Irfon Xon Twitter'dagi sahifasi orqali o'ziga neyroendokrin saraton kasalligi tashxisi qo'yilganini obunachilariga ma'lum qildi. U 1 yil davomida Angliyada davolandi va 2019-yilning fevral oyida Hindistonga qaytib keldi. Biroq 2020-yilning 28-aprel kuni saraton kasalligi sababli yuzaga kelgan yo'g'on ichak infeksiyasiga qarshi muolaja olish maqsadida kasalxonaga olib kelindi. Ammo ertasi kuni aktyor Irfon Xonning vujudi xastalikka qarshi kurasha olmadi va 53 yoshida olamdan o'tdi. Bundan 4 kun avval esa uning onasi Saida Begum 93 yoshda vafot etgandi. Uning o'lim xabari nafaqat muxlislarini, shu bilan birga dunyo miqyosidagi hamkasblarini ham qattiq qayg'uga soldi. Irfon Xon Mumbaydagi Varsona qabristoniga dafn etildi. Azizlar, yana bir videoning oxiriga yetib keldik. Agar rolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.